Qani qadrdonlarim, biz bismillah deb bo'lmasam ishni boshladik. Iltimos qilamiz, Texnika bozorim kanaliga o'z hissangizni qo'shgan holda videomiz boshidan bir donagina oz laykingizni tars etib bosib qo'ying. Agarda bizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna tugmasini bosib qo'ying. Biz esa ishni boshladik. Qadrdonlarim, videomiz boshidan bitta ajoyib texnikani ko'rsatib o'tmoqchiman. Maslahatim, aloqaga chiqsanglar yaxshi bo'lardi. Sababi Toshkent viloyati Bekobod tumanidan ekan. Срочно sotilar ekan, dokumentlari joyida. Motorlari moy yemaydi, yangi qilingan. Korobkalari вообще yaxshi holatda turgan bitta texnikamiz ko'rsataman. Narxi 45 million so'm. Mana ko'rib turibsizlar. Agar Telegramdan bizga yozsangiz, videosi bor, videosini ham tashlab beraman. Вообще чётко holatda turgan texnika. Olasiz, soqqani bosasiz. Aloqa uchun 93 958 59 91 telefon raqamlarini qoldirdik. Yana qaytaraman qadrdonlarim, maslahat berardim. Sababi bunaqa texnikalar kamdan kam keladi. Egasiga pul zarur, срочно sotish kerak. Arzon 45 million bo'lsa ham sotilsa bo'ldi. Faqat Texnika bozorim kanaliga reklamaga bergan. Shunchaki aloqaga chiqsanglar, olsanglar bo'ladi. Biz esa davom etamiz. New Holland TD DT5 2018-yilda ishlab chiqarilgan, narxi 17 500 dollar kelishiladi. Xo'p do'stlar, 17 500 dollarga bunaqa qimmat traktor olgandan ko'ra 45 million so'mga arzonroq bo'lsa ham motori, korobkasi utar bo'lgan bitta texnikadan olib maza qilsanglar bo'ladi. Videomiz boshida ko'rsatgan texnika. Xullas do'stlar, buni bilgan biladi, bilmagan o'zi biladi. Biz motorlari, korobkalari zo'r bo'lgan, rangi ko'k bo'lgan New Holland traktori e'tiboringizga ko'rsatib o'tyapmiz. Xullas do'stlar, Samarqand Jonboyda ekan manzili, telefon raqami 97 536 38 88 qisqa telefon raqamlariga bog'lansangiz bo'ladi. Yurgani 28 064 ekan yoki 2806 soat. Xullas моточас, buni texnika deydigan akalarimiz tushunadi. Qadrdonlarim, biz davom etamiz. Xullas do'stlar, T40 so'rab ko'pchilik kommentariyalarni bang'illatib tashlagan. T40 komplekt sotiladi. Holati zo'r, aybi yo'q, tayyor yurib turgan texnika, balon holatlari yaxshi, расход lari yo'q. Xullas do'stlar, traktori, motori, korobkasi вообще zo'r, balonlari o'rtacha holatda turibdi. Olasiz u mazza qilib minadigan texnika. Narxini akamiz o'zi aloqaga chiqsanglar aytaman debdilar. 99 575 58 92 qisqa telefon raqamlarini qoldirgan. Ha, qadrdonlarim, buni balon holatlari ham yaxshi holatda turgan texnika. Maslahat beraman qadrdonlarim, buni ko'rinishiga qarab texnikani baho bermang. Shunchaki motor, korobka zo'r bo'lsa bo'ldi, soqqani bosasizlar. Sizlar uchun asosan motor, korobka deydi-yu. Xullas qadrdonlarim, 99 575 58 92 qisqa telefon raqamlarini qoldirdik. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Hammasi sizlar uchun azizlarim. Va qadrdonlarim, ko'pchilik kommentariyalarda qoldirgan, shu uka пресс-подборщик lardan ham chiqarib turgin, shu yaxshilaridan chiqar, mazza qilib soqqani bo'lsak, ayni hozir sezon vaqti kelyapti, g'alla o'rimlariga somon press, bida presslardan bo'ladi deb ko'pchilik yozgan. Xo'p, qadrdonlarim, nima ham deymiz? Ko'pchilik aka-ukalarimiz yozishibdi, izohlarda qoldiribdi. Albatta ko'rsatish kerak bo'lsa, ko'rsatib o'tib ketamiz. Пресс-подборщик sotiladi. New Holland brendiga tegishli BS 50 ga 70 ekan. Xullas do'stlar, bu haqida ma'lumot bermasa ham bo'ladi, sababi yangi holatda turibdi. Shunchaki hozircha u yoq bu yoq haydalib turibdi. Holati ideal. Olasiz, soqqani bosasiz. Narxini akamiz kelishtirib beraman debdilar va 99 406 68 86 qisqa telefon raqamlarini qoldiribdi. Bemalol o'ylamasdan aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Shunaqa tanishinglar bo'lsa, пресс-подборщик qidirib yurgan aka-ukalar bo'lsa, bemalol videoni havolasini tashlab qo'yinglar. Kirib ko'rib savdosi bo'lib olinib ketsa ajab emas. Va e'tiboringizga do'stlar, Belarus 952 ko'rsataman, sotiladi. 2023-yilda ishlab chiqarilgan, oktyabr oyida ishlab chiqarilgan ekan bu Belarusimiz. Holati zo'r, hech qayeri ochilmagan, ishga tayyor holatda, atigi 1200 soat ishlagan, dokumentlari joyida turibdi, ballonlari 90%, 100% yaxshi holatda desa ham bo'ladi. Motorlarga ключ tegmagan, korobka deysizmi, задний мост deysizmi, hech qayerda aybi yo'q. Реальный oluvchilarga 350 million qilib beramiz, albatta kami bor debdilar va akamiz manzilni qoldirgan. Manzil Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumanida ekan. Do'stlarim, qadrdonlarim, Toshkentdan ham videolar, texnikalarni ajoyiblarini ko'rsataman. Albatta bizga obuna bo'lib kuzatib boring va izohlarda shu yerda bitta pauza qilib yozib ketinglar. Qanaqa texnikalar ko'rsataylik va qayerlardan bo'lsin kelgusi videolarda. Xo'p do'stlar, buni telefon raqam qoldiramiz bu texnikaga 90 128 47 47 qisqa telefon raqamlariga bog'lansangiz bo'ladi, aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Bemalol savdosiga baraka tilagan holda biz davom etamiz. Qadrdonlarim, shu yerga bitta pauza qiling, iltimos qilamiz. Qarab ko'ring. Agarda bizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, bir donagina obuna bo'ling va videomizga like bosib qo'ying. Ha, aytgancha do'stlar, bundan da sara texnikalarni ko'rish uchun bizni Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanalimiz manzili YouTube kanal biosida turibdi. Va kimgadir reklama xizmatlari kerak bo'lsa, bilasiz 99 766 70 57 qisqa telefon raqamlariga faqat Telegramdan murojaat qilsanglar, sizning ham texnikangizni atiga 10 ming so'mga reklama qilib beramiz. Xo'p do'stlar, tushungan tushundi. MTZ 80 sotiladi. 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Holati nahati turibdi, ayb yo'q, motorlari ochilmagan, dokumentlari turibdi. Ya'ni dokumentlar bor degan akamiz. Xullas narxi 145 million so'm, kami bor. Telefon raqam 90 128 47 47 qisqa telefon raqamlarini qoldirib qo'ydik. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi, albatta savdosi bor. Nima ham deymiz, savdosiga baraka tilagan holda biz davom etamiz. E'tiboringizda albatta Kamazlardan ham ko'rsatamiz. Ko'pchilik akalarimiz Kamaz qidirib yurgan akalarimiz bor oramizda, bilaman. Izohlarda ham qoldirishgan, ko'zim tushgan ko'pchilik izohlarda ham Kamaz so'raganlardan. Shu zavolda e'tiboringizga bitta bo'lsa ham Kamazni ko'rsatib o'tib ketay degan holda mana bu Kamazni ko'rsatmoqchiman. Kamaz mashina modeli Kamaz pozitsiya degan xullas akamiz. Kamaz samosval kraskalari yaxshi. Xullas shu holatda tursa ham 1982-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Rangi rasmda ko'rib turganingizdek, endi bu chokolad svet deyiladimi, qanaqadir deyilsa kerak. Xullas do'stlar, probiga anchagina yurib qo'ygan, kraskalari bor. Endi nima deydi, 100% yaxshi bo'lmaydi bunaqa texnika, sabab 82-yilda ishlab chiqarilgan. Xullas probiglari anchagina yurib qo'ygan, benzin gazga yuradi, narxi 110 million so'm, kami bor. Telefon raqam 50 757 26 80. Qadrdonlarim, manzil Xorazmda ekan. Xorazmlik akalar, videoni bitta pauza qilib, bitta like bosib, Xorazmda omad deb yozib ketinglar. Albatta Texnika bozorim kanali sizlar uchun davom etadi. Xullas do'stlar, Pakurchik LF 300 FN LF 300 FN sotiladi. Pakurchik Xmax brendiga tegishli LF 300 FN Richak 1.8 kubalik ekan adashmasam. 3 tonna yuk oladi. 2019-yilda ishlab chiqarilgan motorchaslari 6000. Holati yaxshi holatda. Narxini 240 million so'm deyapmiz. Realniy oluvchilarga kelishtirib beriladi ekan. Xo'p, ishlab turgan texnika holatda. Murojaat uchun telefon raqam. Biz murojaat uchun telefon raqamni endi akamiz iltimosiga binoan bekorga bezovta qilib yuborishadi aka. Shu bekorga bezovta qilishib yubormasin, Telegram kanalingizga chiqazib qo'ying yetadi deganiga biz Telegram kanaliga chiqazib qo'ydik. Ili YouTube'ga ham chiqarishga qaror qilib, e'tiboringizga o'tkazib ko'rsatib o'tyapmiz. Albatta bizning Telegram kanalimizda nafaqat bu Pakurchik, nafaqat Kamaz, balkim bundan da sara texnikalarni ko'rib borishingiz mumkin. Va e'tiboringizda ko'pchilik anchagina akalarimiz so'ragan, juda ham ko'pchilik so'ragan ekskavatordan ko'rsatmoqchiman. Ekskavatorga nima deydi Texnika bozorim kanalidan izohlardan ekskavator degan ajoyib fikrlar, izohlar, omad so'zlari kelyapti. Xullas do'stlar, ekskavator sotiladi. Holati yaxshi, 2018-yilda ishlab chiqarilgan, 25 ming dollar deyotgan ekan akamiz, kelishamiz debdi. Manzil Beruniy tumanida ekan. Telefon raqam 88 508 77 00. Ha do'stlar, yuqorida aytdim, ko'pchilik ekskavator deb akalar, ya'ni aytmoqchi bo'lganim, izohlarda kelgusi videoda qanaqa texnikalar chiqaraylik deb 2-3 kun avval video chiqargandik. Akalarimiz yozishgan, ekskavatordan ham ko'proq chiqarib turgin uka, yaxshilardan olamiz deb juda ham ko'pchilik menga Telegramdan ham yozgan ekan. Shu sababli e'tiboringizda ajoyib ekskavatorlarni bitta ko'rsatib ketishni xabar qildim. Xuddi shu hurmatasizlar akalarim, bemalol izohlarda o'z fikringizni yozib ketishingiz mumkin. Xo'p do'stlar, e'tiboringizda ko'rib turgan Kamaz sotiladi. Holati yaxshi, yurgani anchagina, motorlari yaxshi holatda, maza qilib minadigan texnika. Balonlari orqa 8 ta baloni ham o'rtacha, oldi 2 baloni ham o'rtacha. Xullas do'stlar, yurib turgan texnika, korobkalarda umuman atkaslik joyi yo'q. Motorlari yaxshi holatda, olasiz u maza qilib minasizlar degan ekan akamiz. Xullas do'stlar, buni ham nomeri, ma'lumotlari hammasini olib men Telegram kanalimga joylab qo'ydim. Qiziqqanlar Telegram kanalimga shundoqqina o'tib reaksiyalarni bosib borsanglar, nafaqat bunaqa Kamazlar, balkim bundan-da sarlarni ko'rib borasizlar. Iltimos qilamiz. Videomiz ham oxirlab boryapti. Bizga obuna bo'ling, like bosing, kuzatishda davom eting va fikrlarda, izohlarda shunchaki omad so'zini qoldirib, kelgusi videolarda qanaqa texnikalar chiqaraylik, albatta yozib ketinglar. Qadrdonlarim, Texnika bozorim kanali uchun hammaga omad.